بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سؤال: اگر بر انسان اهل ailesi bolasi bilan hijrat qilish yoki ilm uchun boshqa bir yurtga chiqishlikni istasa, ammo bu insonning ota-onasi yoki ulardan biri nabiralarini olib qolishni istasa, xususan boshqa nabiralar yo'q bo'lsa, bu holatda bu ota-ona nima qilish kerak? Ota-onasini ranjitib bo'lsa ham farzandini olib ketish kerakmi? Ya'ni nabiralarni u insonlardan yoki ota-onani rioyasini qilib nabiralarni ularga tashlab ketish kerakmi? Bu fiqhu navozil, ya'ni hozirgi zamonda ko'pchilikni boshiga tushayotgan masalalardan. Inson bunda haqiqatda ikki o't orasida qoladi. Chunki insonning bo'ynida ham ota-onasini haqqi bor, ham farzandi haqqi bor. Xususan ota-ona agar keksayib biror kishiga suyanadigan yoshga va biror narsa bilan ovunish kerak bo'lgan yoshga yetib qolgan bo'lsa, albatta unda ota-onani ham rioyasini qilish kerak bo'lgan vaqt bo'ladi. Xossatan Alloh taolo shu yoshda ota-onaga ko'proq e'tiborli bo'lishga buyurgan. Imma yablug'anna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin va la tanharhuma din. Agar ota-ona yoki ularning biri seni oldingda bir keksa yoshga yetib qolsa, ufdima, jirkima ularda yaxshi gap gapirgin degan. Va ya'ni ularda injiqligi, ana shu narsalarni ko'tarishga buyurgan. Va qur robbirhamhuma kama robbayani sog'ira deydi. Meni shunday yoshligimda tarbiyalagandek ularda ham rahm qilgin deb duo qilgin deydi. Ya'ni Alloh eslatadiki insonga, seni ham yoshligingda shunaqa injiqliginga, har xil talablaringga chidagan. Endi sen ham ularda shunaqangi injiqligi, har xil talabiga chidagin qariganda deydi. Xosatan qaraganda shu narsalarga mana e'tibor bo'lishga Alloh buyuryapti. Demak, bu birinchi haq inson zimmasidagi. Endi ikkinchi haq farzandining haqqi. Inson farzandiga ham mas'ul. Xosatan tarbiyasiga, ta'limiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dedilar. Har birlaring boshliq sizlar qo'lingizdagidan so'ralasizlar. Erkak xotinidan, xotin farzandlaridan so'raladi. Alloh taolo oyatda qu anfusakum va ahlikum naro dedi. O'zlaring va ahlilaringni jahannamni o'tidan saqlaylar degan. Shuning uchun bu inson nima qiladi? Endi ikki o't orasida qoldi. Ota-onani ranjitib bo'lsa ham farzand topib ketadimi, tarbiyasiga mas'ulman deb? Yoki uni rozi qilaman deb farzand tashlab ketadimi? Haqiqatda bunga qarasak, sahobalarda ham bo'lgan bunaqa voqealar. Bizning zamonamizdagidek darajada ko'p bo'lmasa ham bo'lgan. Mana oldin ham ko'p darslarda zikr qilganmiz. Abu Salama bilan Ummu Salama radhiyallohu anhumlar hijrat qilib chiqib ketayotgan paytlarida o'g'illari Salamani olib chiqayotganlarida ularni qavm qarindoshlari ushlab qolib man qilmoqchi bo'lishadi hijratdan. Hattoki farzandni talashib Abu Salamani qavmi o'ziga tortib, bular Ummu Salamani qavmi o'ziga tortib, bolani qo'lini uzib olishadi hattoki. Bermaymiz deb. Nabiran talashyapti ikkita qavm. Ota taraf bilan ona taraf. Hatto bolani qo'lini uzib olishyapti. Endi shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytmaganlarki, shuncha ovoragarchilik bolani qiynab ne kerak edi? Tashlab kelavermabsizlar-da o'sha kofirlarga demaganlar. Mana bu dalilki haqiqatdan inson mas'ul ekan farzandiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda mana bu narsaga iqror bo'ldi, ya'ni hech e'tiroz bildirmadi ular farzandni olib chiqib kelishayotganligiga. Chunki haqiqatda unaqangi darajadagi millat ichida qoldirib ketish farzandni u jarga tarb ketishlik bilan yoki bir qo'yni bo'rini og'ziga tashlab ketishlik bilan barobar edi. Shuning uchun ham endi biz bunda haligi shu farzandni qoldirib ketilayotgan mintaqani o'zi albatta uni rioyasini qilishimiz kerak. Qay darajadagi joy u? Shu darajadagi mushrik qavmlar millatimi? Yurdi qoldirib ketilishlik bir aniq halokat bo'lgan yoki bir g'oliban halokat bo'lgan bir mintaqami? Yoki masalan bir atrofida do'st birodarlar, qavm qarindoshlar bor, farzandni tarbiyalab tursa imkon bor, kerak bo'lsa o'sha yerda bo'lsa ham. Shunaqangi bir makonmi? Albatta shunga qarab hukm o'zgaradi. Agar yuqoridagidek bir kufr shirk bir uyalagan mintaqa bo'lsa, u yerda hech bir musulmon odamni kirgizib, u farzandni ta'lim tarbiya berdirishlikka imkon bo'lmasa, unaqa holatda iloji yo'q. Ota-onaga shirin so'z bilan uzr deb, kerak bo'lsa aldab
erta jo'nataman, endin jo'nataman deb bir yo'lini qilib bo'lsa ham farzandni inson olib chiqish kerak bo'ladi. Bunaqa mintaqada turg'uzlik halol bo'lmaydi. Chunki insonning zimmasidagi farzandni haqqi bu holatda ota-ona haqqidan ko'proq bo'ladi. Chunki mana qarang, buning tasdig'i meros masalasida mana meni bir farzandim bo'lsa, shu farzandim meni merosimni olishga haqli. Meni merosimni olishga haqli. Yoki men farzandimni merosini olishga haqliman. Lekin agar o'rtada men yo'q bo'lsam, endi meni farzandim bobosi esa bu nabiradan meros olishga haqli bo'ladi. Yo'q bo'lgandan keyin o'rtadagi odam. Mana bu Alloh merosda shunday taqsim qilib qo'yganligi bir dalilki, farzandga kim haqliroq, o'rtada turgan otami yoki uni yuqorisidagi bobosi yoki momosimi? Ana bu Alloh meros masalasida shunga ishora qilib qo'ygan. Qachon o'rtada turgan odam bo'lsa, haligi bobo yoki momosi bu nabiradan meros yoki boshqa narsa ololmasligi dalilki, bu otani, onani haqqi ko'proq farzandda, bobodan ko'ra yoki yuqorisidagidan ko'ra. Shuning uchun endi hozir bu holatda birinchidan sizni o'zingizni farzandingizdagi haqqingiz, sizda ham bo'ladi-ku. Siz ham uni ko'rishingiz, oldida o'tirishligingiz va endi farzandni ham siz zimmangizdagi haqqingiz qo'shilib, ikki hissa haq u ona otani bir hissa haqqidan kuchli keladi bu yerda. Olib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Lekin yuqoridagi holat imkoni bo'lsa, uni tarbiyasini ham o'sha yerda turgan holatida yo'lga qo'yishlik mumkin holat va u farzandni xohlagan paytda olib chiqib ketishlik mumkin holat yoki ko'rib turish anaqa holatlarda uni o'shalarni qulida yashatsa bo'ladi. Faqat shuni rioyasini qilish kerakki, Alloh oyatda aytganidek, "Ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma akhadha minkum" deydi. Agar Alloh sizlarning qalblaringda yaxshilik borligini bilsa, sizlardan olingan narsalar evaziga yaxshilikni beradi degan. Ya'ni qalbingizda Alloh bilan xolis bo'lishingiz kerak. Niyatingiz bunda haqiqatda shu otani yoki onani rozi qilish. Shundan boshqa narsaga rozi bo'lmayapti. Shu uchun rozi qilish. Boshqa narsalarni rioyasi emas. Ana shu narsa qalbingizda bo'lsa, Alloh inshaalloh yaxshilikni beradi. Siz chunki buni Allohga osiylik qilib qilayotganingiz yo'q. Balki hammani o'zini o'rnida haqqini berish uchun qilayotganligingizni Alloh qalbingizdan bilishligi kerak. Va so'ngra farzandni aslida tarbiya qiladigan, aslida haqiqiy tarbiya qiladigan zot Alloh. Agar ota-ona o'zi solih bo'lsa, ota-ona tinimsiz uni haqqida rioyasini qilib farzandni, ya'ni ta'limiga, tarbiyasiga qayg'ursa, qayerda bo'lsa ham Alloh inshaalloh zoya qilmaydi. Chunki ko'rib turibmiz hozirgi vaqtda shu farzandni oldida kerak bo'lsa musulmon mamlakatlarda o'zi bilan birga yashab turgan insonlarni farzandlarini tarbiyasiz bo'lib ketayotganini ko'rib turibmiz mana. Bu dalilki farzandi ota-onani oldida bo'ldi degani farzand endi yaxshi bola bo'lib tarbiya bo'lyapti degani emas ekan. Qaramaydi ta'limiga, tarbiyasiga oldida tursa ham uni ko'cha tarbiya qiladi yoki hozirgi kunda mana internet tarbiya qiladi. Endi bu oldida o'tirganligi foydasi yo'q uni. Agohida aksini ko'ryapmiz. Bir odamlarga ota-onasi ta'lim tarbiya o'zi bermagan ham. Kerak bo'lsa bir kofir shunaqangi posiq xonadonlarda tug'ilgan. Lekin Alloh tarbiya berib qo'ygan. Atrofidagi bir qavm qarindoshlari, do'st birodarlari sabab. Mana bu dalilki inson tarbiyani faqat u ota-onadan olmaydi. Atrof muhitdagi insonlar yoki boshqasi albatta unga ta'sir qiladi. Shuning uchun men yuqorida shu shartni aytdim. Ya'ni agar farzand shu bobosi bilan momosi bilan qolgan taqdirda ham atrofda do'st birodarlar, unga tarbiya berayotgan insonlar, qavm qarindoshlar bo'lishligi agar fursat bo'lsa, aniq holatda o'shalar orqali ta'lim tarbiya berib turilsa, bu joiz bo'ladi. O'shalarning qo'lida farzand yashashligi. Bo'lmasam, yuridan farzandni olib chiqib ketish kerak bo'ladi, kerak bo'lsa xila bilan bo'lsa ham. Yana masalan, Abu Bakr radhiyallohu anhu hijratida biz aytgandik. Abu Bakr radhiyallohu anhu hijrat qilib chiqib ketayotgan paytlarida
hani u kishini ham farzandlari qoladi, mushuklarni qo'lida, hammasi birdan chiqib ketolmaydi, bobosi bilan qoladi, yani Asmo binti Abu Bakr. Shunda Abu Bakr roziyallohu anhu hijrat qilib chiqib ketgandan keyin so'raydi bobosi, otang bizga hech narsani tashlamasdan o'zi hamma narsani, mol mulklarni olib qochdi shekilli deganda, Asmo binti Abu Bakr haligi cholni tinchlantirish uchun aytadilarki, yo'q, mana bizga qoldirdi deydilar, u chol ko'zi ko'r bo'ladi. Olib borib Asmo tokchada bir uyum toshlarni yig'ib qo'yadida, mana bizga dinorlarni qoldirdi deb cholga paypaslatib ushlatib ko'rsatadi. Shunda u chol ko'rib tinjiydi, ha bizga qoldiribdi mana deydi. Mana bunda Abu Bakr roziyallohu anhu xiyla qilyapti, shu otasini tinchitish uchun, rozi qilish uchun. Toshlarni ushlatib bo'lsa ham kerak bo'lsa mana qizini. Shuni qilib xiyla qilib haligini rozi qilib qo'yapti. Muhim rozi qilish ularni, ya'ni. Endi tushunmaydimi, haqiqiy qilib rozi qilib bo'lmaydi, aslida to'g'ri bunday qilib go'yoki bechoralarni ustidan kulgandek qilinmaydi, lekin iloji yo'q, tushunmagandan keyin nima qilinadi? U farzandga ham mas'ulku biz. Buni ham shunday nimadir qilib rozi qilinadida, xiyla bilan bo'lsa ham, masalan, vaqtinchalik olib ketib, uzoqlashtirib o'zidan o'rgatilinadi, boshqa qilinadi, qaytaraman, qaytaraman deb cho'zilinadi va boshqa. Lekin iloji boricha ana shularda haligi olib chiqishlikka harakat qilinadi, xiyla bilan bo'lsa ham, ya'ni. Mana shunday qilinsa, inshaalloh Alloh taolo o'zi rioyasiga oladi. Umar ibn Abdulaziz aytganlaridek, aslida farzand solih bo'lib tarbiya topsa, Alloh ularni unaqangi jamiyatni ichida inshaalloh qo'yib qo'ymaydi. Yakunu solihin, Alloh taolo solihin degan, solih bo'lishsa Alloh o'zi solihlarni viloyatiga oladi. Inkanu talihin, agar posit bo'lsa Alloh ularni o'zi uzoq qilsin degan. Hazrat alayhissalom qissalarida ham shuni biz tasdig'ini ko'rdik. Ota-ona eng muhimi mana. Ota-ona o'zi solih bo'lsa, solihlikka harakat qilsa, Alloh farzandini zoyi qilmas ekan. Hazrat alayhissalom bilan Musa alayhissalomdek zotlarni Alloh xizmatkor qilib qo'ydi, bir yetim bolaga ota-onasi solih bo'lganligi uchun. Va kana abuhuma soliha dedi Qur'onda. Bu yetimlarda otasi solih odam edi deb Alloh ularga payg'ambarlarni xizmatkor qildirib qo'ydi. Demak, ota-ona o'zi solih bo'lib harakat qilaversa, biznillah sabablarni tutib, farzandga ham solihlik tarbiyasini uzoqdan turib bersa ham, berishlikka harakat qilsa, Alloh taolo solihlarni o'zining rioyasiga olaman deganman.